Rinboster bu tanamiz himoyasini qo'llab-quvvatlovchi noyob tabiiy ingrediyentlar majmuasi. Mahsulot formulasi turli komponentlarni o'z ichiga oladi, jumladan xamirturush fermentatsiyasiga asoslangan noyob eptor qo'shimchasi, shuningdek ruhning jim minerallari, C va D vitaminlari, shuningdek qalaver mevasi sharbati. Epitorus nima? Epikor xamirturush fermentatsiyasi bo'lib, xamirturishga ta'sir qiluvchi stress natijasida hosil bo'ladi. Ular butun bir elementlar kompleksini hosil qiladi. Bular oqsillar, peptidlar, organik kislotalar, antioksidantlar va beta-glyukanlar hisoblanadi. Ushbu kokteylni saqlash uchun xamirturush va undan hosil bo'ladigan ozuqalar nozik quritiladi. Peptidlar tananing mudofaasini mustahkamlashga, qarish jarayonini sekinlashtirishga, to'qimalarning tezroq tiklanishini rag'batlantirishga va hujayralarni zararli omillardan himoya qilishga yordam beradi. Beta-glyukanlar jismoniy va psixoemotsional stress ostida immun tizimini qo'llab-quvvatlaydi va prebiotik ta'sirga ega. Shunday qilib, o'ziga xos tarkibi tufayli epitor tananing mudofaasini qo'llab-quvvatlaydi, antioksidant ta'sirga ega va foydali mikroflorani rag'batlantiradi. Immun kuchaytirgichdagi sink va selen minerallari immun tizimining normal ishlashi va kislorodning zararli ta'sirlardan himoya qilish uchun zarurdir. Bu ta'sir boshqa antioksidantlar, masalan, E vitamini bilan birga kuchaytiriladi. C va D vitaminlari ham C va D vitaminlarini o'z ichiga oladi. Bu organizmning mudofaasini yanada qo'llab-quvvatlaydi. Qora elderberri sharbati xalq tibbiyotida uzoq yillardan beri qo'llanilgan. U aminokislotalar, efir moylari, mikro va makroelementlarni o'z ichiga oladi. Ular immunomodulятsion ta'sirga ega. Shunday qilib, Immuniboster bir-birining ta'sirini kuchaytiruvchi va to'ldiruvchi turli komponentlarni birlashtiradi. Immuniboster kompaniyaning boshqa mahsulotlari, masalan, Prosigward va Schizandra bilan yaxshi mos keladi. Ko'proq komponentlarning birgalikdagi ta'siri tufayli biz yanada aniqroq ta'sirga erisha olamiz.